U aslida kim? Super qahramon yoki yolg'onchi Lottovoz? Barchasi yaqin 2-3 yil ichida aniq bo'ladi. Ayni paytda yurtimiz aholisi 36 millionga yaqinlashibdi. Xo'sh, o'sha 36 millionning yarmini erkaklar deb olsak, naqd 18 million kuchli jins vakillari kelib chiqadi. Xo'p, ulardan futbolga qiziqadiganlarni taxminan 10 million kishi deb olsak, bugungi qahramonimiz yaqin yillarda xuddi shuncha qora ko'zning super heroyiga aylanishi yoki aksincha kuchli nafratiga duchor bo'lishi mumkin. Gap kim haqida ketayotganini allaqachon bilib bo'ldingiz. Xuddi shunday. Bugungi mavzuimiz bosh qahramoni ayni paytda terma boshqaruvida bo'lgan sloveniyalik Srechko Katanis janoblari. Hayotda bir odamga baho berishda uning shu kungacha qilgan ishlari, umuman bosib o'tgan yo'li, umr tarixi ko'rib chiqiladi. Biz ham shu asnoda ko'chimiz o'tmishiga nazar tashladik. Bugungi video roligimizni tomosha qilguvchilarda termamiz bosh murabbiyi xususida to'liq tasavvurga ega bo'lish imkoniyati bor. Video davomida Katanis qanday qilib Yevropa Chempionlar Ligasida va Italiya A seriyasida g'olib bo'lgani, murabbiylik faoliyatining boshlanishi, o'z yurtida qahramon darajasiga chiqishi va quyoshli O'zbekistonga qaytarizda va necha pulga kelib qolgani xususida bilib olishingiz mumkin. Aytgancha, video so'ngida Katanis milliy jamoamizda o'zi uchun aniqlab olgan asosiy tarkib futbolchilari kimlar ekanligini ham bilib olishingiz mumkin. Demak, siz bilan bir futbolchi tarix loyihasi va men kamina do'stingiz Jaloliddin. Srechko Katanis 1963-yilning 16-iyulida Sloveniya poytaxti Ljubljana shahrida xorvat millatiga mansub oilada tug'ildi. Poytaxt Toshkentning 4dan 1cha keladigan shaharda 300 mingga yaqin inson umr guzaronlik qilmoqda. Sloveniya qit'a markazida joylashgan bo'lib, aholi sanchayin vazmin, ortiqcha hissiyotlarga berilmaydigan, mehnatkash va intizomli, kamtar xarakterga ega millat. Qahramonimiz 7 yoshidan boshlab poytaxt jamoasi hisoblangan NK Ljubljana futbol maktabiga qatnay boshlaydi. Ljubljanada 11 yil mashg'ulot olib borgan Katanis 1981-yilda shaharning boshqa bir jamoasi Olimpiya safiga ko'chib o'tadi. 18 yoshli jismoniy tomonlama yaxshi salohiyatga ega futbolchi Olimpiya asosiy tarkib futbolchisiga aylandi. O'yinni yaxshi o'qiy olish qobiliyati Katanisga tayanch yarim himoyasida kuchli o'yin namoyish qilish imkonini berdi. Olimpiadagi so'nggi mavsumlarda o'zini ko'rsatgan yarim himoyachiga Xorvatiyaning Dinamo Zagreb klubi qiziqib qoldi. 1984-yilning yozida Zagrebliklar safiga ko'chib o'tgan Katanis xorvatlar tarkibida bir mavsum to'p surgach, Belgradning Partizan klubiga yo'l oldi. Qahramonimizga bir joyda kurtak otib porlash nasib qilmadi. Shu jihatdan uni sayyoh deb atasak ham bo'laveradi. Partizan bilan Yugoslaviya chempioni bo'lgan Katanis 1988-yilning iyulida Germaniyaning Stuttgart jamoasiga transfer qilinadi. O'z an'anasiga sodiq qolgan futbolchi Germaniyada ham bir mavsum to'p tepgach, Italiyaning Sampdoria klubiga yo'l oladi. Aynan Sampdoria futbolchi faoliyatidagi pik nuqta bo'ldi. 1989-94-yillar oralig'ida Katanis Sampdoria tarkibida 90 ga yaqin uchrashuvda maydonga tushdi va 1989-90-yilgi mavsumda Yevropa Chempionlar Kubogiga, hozirgi Yevropa Chempionlar Ligasida zafar quchdi. Bir yil o'tib Scudetto'ni qo'lga kiritdi. Keyinroq Italiya Kubogiga va Super Kubogiga g'olibiga aylandi. 1994-yilda futbolchilik faoliyatini yakunlagan Katanis 1996-yildan Sloveniya U21 terma jamoasida murabbiy sifatida ish boshlaydi. 1998-yilning iyulidan Sloveniya termasi bosh murabbiy sifatida ish boshlagan Katanis 2000-yilda terma jamoani tarixda ilk bor Yevropa chempionati play-off bosqichiga olib chiqdi. Aynan Katanis boshchiligidagi Slavyanlar 2002-yilda tarixida ilk bor jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritishadi. Mundialga chiqqan Sloveniya uchala uchrashuvda ham mag'lub bo'ldi va guruhda qolib ketdi. Katanisga esa chiqish eshiklari ko'rsatildi. Qahramonimizning keyingi ish joyi Gretsiyaning Olympiakos klubi bo'ldi. Greklar bilan 6 oy ishlagan murabbiy 2004-yilda Xorvatiya termasi boshqaruviga kelish haqidagi xabarlar chiqadi, ammo yakunda Xorvatiya futbol assotsiatsiyasi Katanis variantidan voz kechdi.
Kovach 2006-2009 yillar oralig'ida Makedoniya termasi bosh murabbiyi sifatida faoliyat yuritdi. Keyinroq Birlashgan Arab Amirliklari termasida ishlagan murabbiy qoniqarsiz natijalar tufayli iste'foga chiqarildi. Ba'dan ketgan qahramonimiz yana Sloveniya terma jamoasi boshqaruvini o'z qo'liga oldi. Biroq birinchi safardagidek ajoyib natijalar qayd etilmadi. Sloveniya Jahon Chempionati 2014 ga ham, Euro 2016 ga ham chiqa olmadi. Katanes 2017 yil so'ngida terma jamoani tark etdi va 2018 yil sentyabr oyigacha ishsiz yurdi. 4 sentyabr kuni Katanes Iroq terma jamoasi bosh murabbiyi etib tayinlandi va 2021 yil iyul oyiga qadar shu yerda ishladi. Iroq ushbu murabbiy qo'l ostida Osiyo Kubogida nimchorak finalga qadar yetib bordi va bo'lajak chempion Qatarga minimal hisobda imkoniyatni boy berdi. Jahon chempionati 2022 saralashi 2-chi bosqichida Iroq 8 o'yinda 17 ochko to'plab hal qiluvchi bosqichga yo'l oldi. Biroq moliyaviy muammolar sabab shartnoma bekor qilindi. Katanes Iroq xalqiga maktub yo'lladi va barchasini ma'lum qildi. Vaziyatdan hammangiz xabardorsiz. O'tgan 5-6 oydan buyon maosh olmasdan ishlab keldim va bu vaqt oralig'ida menga hech kim hech narsa demadi. Natijada men shartnomani buzishga qaror qildim. Aslida shartnomani buzgan men emas, balki Iroq futbol federatsiyasi. Chunki vaziyat meni shunday yo'l tutishga majbur qildi. Federatsiya o'zaro shartnomani hurmat qilmadi, deb yozgan Katanes o'z xatida. Iroqlik jurnalist Hassanin Mubarakning yozishicha, federatsiya ataylab Sloveniyalik murabbiyni ketkazish maqsadida 5 oy maosh bermagan. Bunga sabab Srechko Katanesning nihoyatda talabchanligi hamda sal narsaga federatsiya rahbarlari bilan tortishuvchanligi bo'lgan. Tabiiyki, bu narsa rahbarlarga yoqmagan va ular tezroq murabbiydan qutulish ilinjiga tushgan. 2021 yilning avgustida terma jamoamiz bilan 2025 yilning 30 iyuniga qadar shartnoma imzolagan Katanesning yurtimizga kelganiga ham 1 yildan oshdi. Terma Katanes qo'l ostida 12 o'yinda maydonga tushishga ulgurdi. Statistikaga e'tibor qaratsak, 8 g'alaba va 4 mag'lubiyat. Yutqazilgan jamoalar: Shvetsiya, Gruziya, Iordaniya va Kosta-Rika termalari. G'alabali o'yinlar esa Malayziya, Shri-Lanka, Maldiv orollari, Tailand, Janubiy Sudan, Qirg'iziston, Uganda va Kamerun termalariga qarshi o'yinlarda qayd etilgan. Termalar orasidagi farqni ko'rib turibsiz, barchasi tabiiy yuz bermoqda. Kuchlilarga yutqazyapmiz. Tanqidlar yetarlicha. Kimdir murabbiyni pro, uni o'z holiga qo'ying desa, yana ayrimlar mutaxassisga umuman ishonch bildirmayapti. Katanes matbuot anjumanlarida slavyanlarga xos xotirjamlik namoyish qilmoqda va asta-sekin so'zining ustidan chiqishni boshladi. Milliy jamoaning jahon chempionati ishtirokchilari Kamerun va Kosta-Rika termalariga qarshi bahslarda ko'rsatgan o'yini futbol ommasi tomonidan e'tirof etildi. Kamerun termasi 2-0 hisobida mag'lub etilgan bo'lsa, Kosta-Rika 90 daqiqada mag'lub etildi. O'yin yakunida nima bo'lganini bilasiz. Murabbiy qilayotgan qarorlardan allaqachon asosiy 11 futbolchi aniqlab olinganligini sezish qiyin emas. Video yakunida Katanes ishonchiga kira olgan 11 futbolchi, katta ehtimol termamizning rasmiy o'yinlardagi asosiy tarkib futbolchilari ro'yxatini taqdim qilamiz. Fikr va mulohazalaringizni izohlar bo'limida yozib qoldiring. Sizningcha Katanes termani jahon chempionatiga olib chiqa oladimi?